Aziz, 1,5 yildan buyon shaxsiy brendimni yurgizib qilgan sotuvingiz shumi? Nima uchun siz bizani sotuvimizni yomon deb o'ylayapsiz? Nimasi yaxshi buni? Mani necha yillik tajribam, qancha bilimim, ko'z nurim, 25 yillik shu sohadagi qilgan mehnatlarim natijasi atigi shumi? Yo'q, biza yaxshi sotuv qildik. 150 ming dollar bu yomon sotuv emas. Shuncha harakatlarimga 150 ming dollarmi? Shoir opa, manimcha siz bozordagi boshqa prodyuserlarni 500 ming, 300 ming degan summalarga ishonib qolib, bizani 150 ming dollar qilgan sotuvimizni yomon deb o'ylayapsiz. Man sizga haqiqatni aytsam, biza siz bilan rostakasin 150 ming dollarlik sotuv qildik. Lekin siz internetda ko'rayotgan informatsiyalaringiz haqqoniyligiga hech qayerda hech qanaqa isbot yo'q. Man sentyabrgacha bu summani 4 barobar bo'lishini xohlayman. Yil oxiriga bizani ham niyatimiz va rejalarimiz bor. Albatta 500 000 dollarlik запуск qilib, O'zbekiston tugur O'rta Osiyoni rekordini albatta siz bilan birga uramiz. Demak, kutaman. Rahmat. Eng asosiysi, ishonchingiz uchun rahmat.